Masullar yoki ijro organi rahbarlari haqida gap ketganda, ayrimlar ular haqida yaxshi fikr bildirishmaydi. Ammo bugun ushbu fikrlar biroz ijobiy tarafga o'zgarayotgandek, guruch kurmaksiz bo'lmayotgandek, rahbar kadrlar orasida ham o'z vakolatini suiiste'mol qiladiganlar oramizda hanuzgacha topiladi. Ammo ular orasida tashabbus ko'rsatib, ko'pchilikka ibrat bo'layotganlar ham borligini unutmasligimiz kerak. O'sha tashabbus ezgu maqsad sari yo'naltirilgan bo'lsa, bu ko'pchilikka ma'qul kelishi tabii hol albatta. Toshkent viloyatining Chinoz tumanida bugun aholini xushnud etuvchi ishlar amalga oshirilmoqda. Quvonarlisi, mazkur tashabbus egasi tuman hokimligi. Quvonarlisi deyishimizga sabab bizda odatda ijro organi mas'ullari tomonidan tashabbuslar chiqishi va uning ko'pchilikka manzur bo'lishi kutilmagan holat sanaladi. Muxbirimiz navbatdagi lavhada batafsil so'z yuritadi. Mazkur hudud Sirdaryoning janubiy sharqiy qismida joylashgan bo'lib, ilgari bu yerni chiqindilar uyumi va chakalakzor yantoqlar bezab turardi. Qolaversa, u yerdan taraladigan badbo'y hidlar ushbu hudud yaqinida yashovchi aholi e'tiroziga sabab bo'layotgan edi. Bugun aynan shu yerda tuman hokimligining mas'ullari boshchiligida obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Maqsad hududdan o'tgan M39 markaziy ko'chadan o'tuvchi yo'lovchilar hamda shu yerda yashovchi aholi uchun dam oladigan maskan barpo etishdir. Mana bugun yaxshi bir ishni boshlaganmiz. Albatta mana hashardagi ishchilarimiz bor, xodimlar bor, hamma tumandagi aholini shu joylarda dam olish uchun bir yaxshi maskanga aylantirmoqchimiz. Bu yerda yana mana yo'l yuzida trotvarlar qilmoqchimiz va aholiga o'tirib mana shu suvdi bo'yi mana ko'rib turganlardek suvdi bo'yida yaxshi dam olib, hordiq olish uchun shu ishlarni bugungi kunda amalga oshirmoqdamiz. Bu joyga hozir biz rejalashtirdik 1000 tubdan ortiq sasna daraxtlarini va mevali daraxtlarni ekishni rejalashtirganmiz. Toshkent viloyatiga kirish qismi bo'lgani uchun Chinoz tumanining boshlanish qismi bu asosan aholini kirib kelayotgan turistlarimizga bir maskan bo'lib qoladi deb o'ylaymiz. Yashil makon maqsadida chiroyli bir kirib kelish chegara qismi bo'lganligi uchun ko'rilganda aholimiz, o'sha kelayotgan turistlarimiz bir kirib, bu yerda orom olib, dam olib, ozgina bo'lsa ham kayfiyatlarini ko'taradigan bir maskanga aylantirmoqchimiz. Agar bu yerda aytilgan ishlar kutilganidek amalga oshirilsa, ilgari chiqindilar uyumi va chakalakzorlar panasida qolgan ushbu ko'l atrofida ajib bir manzarali maskan bunyod etiladi. Qolaversa bugun Chinoz tumanining brendiga aylangan baliqlarni turistlar aynan shu yerda o'zlari ovlash imkoniyatiga ega bo'lishadi. Bu o'z navbatida hududda ekoturizmning rivojlanishiga sabab bo'ladi. Sokin ko'l va uning atrofida uchayotgan qushlarga ham bu ishlar xush yoqqandek go'yo. Ular ko'ldan uzoqlashmay, shu yerda ishlayotgan insonlarga yuqoridan minnatdorchilik bildirayotgandek parvoz qilmoqdalar.